Tamam, gap bitdi, quloq ekdi, landi, ish boshlandi. O'zi soat 12:30 bo'pti. Abid qilib birdan ishlaysizlarmi? Qanaqa abid? Biz ishni boshlaymiz. Bitta kola ayting, samsaydi yo'ldan. Bo'ldi. Usta bova, men ham sizlarga qarasam maylimi? Yo. Bizda turgan joyga sen nima qilasan ishlab? Usta bova, shunday qilib solaveraman aravaga. Ha. Arabani to'ldirasan, Ha? qayoqda ustiga to'kasan keyin. Ha. Zo'r ishlayapti. Gap. Usta bova, menga ham mana shuni o'rgating. Yo. Buni o'rganishing uchun juda senga katta staj kerak bo'ladi. Sen boshqa ishlarni qilaymi mana, g'ishto. Usta bova, buni qayerga beray? Stoykani olib qo'yasan juda. Faqat shu sho'rbaga sinmasin, ha? Xo'p. Ha, zo'r ishlayapsan lekin. Gap Ha. yo'q. Ha, malades lekin. Ko'tar. Ha. Cho'q, o qanaqa odamsiz? Ko'tar. Ketdik.